Assalomu alaykum azizlar. Otamning saboqlari. Muallif jurnalist Bahodir Ubaydulloh. Suxandon Dilbar Qurbonnazar qizi. Ijodiy hamkorlarim Ravshan Yoqubov, Aziz Sobirov, Jamshid Yoqubov. Marhamat, tinglang. Ustoz otangdan ulug'. Ustoz otangdan ulug' degan maqolni ba'zi birovlar ustoz otadan ulug' bo'lmaydi, shuning uchun otadek deb aytish kerak deydi. Menimcha ustoz otadan ulug'. Buning chuqur ma'no mohiyati bor. Bir kuni otamni izlab maktabga bordim. Darsda ekanlar. Eshikni taqillatdim. Otam chiqdi. Salom berishga ulgurmadim. Dars tugashini kutib tur, dedi otam. Xudbinligim tutdi. Qoyil, o'zining bolasidan ko'ra o'quvchilarga ko'proq izzat ko'rsatdi-ya. Tanaffus bo'lishini kutdim. Har zamonda sinfxonadan ovozlari quloqqa chalinardi. Hamisha odobli bo'lishingiz kerak. Vatanni odobli, tarbiyali, zakovatli bolalar rivojlantiradi. Keyin darsni yakunlab, bolalarim, unutmang, keyingi darsda uyga bergan vazifalarni so'rayman. Xayr, deb sinfxonadan chiqdi. Men ustoz otadan ulug' ekanligiga yana bir bor amin bo'ldim. Sababi u nafaqat o'zining, balki butun boshli xalqning bolalarini o'zining bolalaridan ham kam ko'rmasdi. Bayt. Otangdan, onangdan olmasang gar soz, tarbiyani senga o'rgatar ustoz. Vatanparvarlik tuyg'usi. Bolaligimizdan ko'zimiz to'q, ma'naviy ozuqaga to'yib katta bo'ldik. Mening torgina bir uydagi karavotim ustida devorda taniqli samarqandlik shoir Habib Yusufiyning surati aks etgan plakat bor edi. Yusufiy chinakam vatanparvar va bag'rikeng shoir ekanligini, uning so'zi bilan dili birligini, vatan va xalqi uchun qahramonlarcha halok bo'lganini keyinroq o'qib, o'rganib anglaganmiz. Gap shundaki, har tong ko'zimni ochganim zahoti o'sha shoir surati va ostida yozilgan vatan haqidagi shoh bayti ko'rinardi. U vaqtlari biz vatan tushunchasini anglamas edik. Shu kabi vatanparvarona she'rlarni o'qib katta bo'ldik. Endi bilsam, otam atay shunday devoriy surat va tasvirlarni bizning xonamizga ilgan ekan. Shubhasiz, shunday shoh baytlar va vatanparvarlik tuyg'usi bilan yo'g'rilgan gaplar, kitoblar bilan kamolga yetdik. Shukrki, kam bo'lmadik. Qush uyasida ko'rganini qiladi deganlaridek, biz otamiz va onamizdan, xonadonimizdagi ma'naviy, ma'rifiy muhitidan oziqlanib, jonajon vatanimizga shaydo bo'ldik. Uni hamma narsadan ustun qo'ydik va shirin jonimiz qadar sevdik. 14-yanvar Vatan himoyachilari kuni munosabati bilan yuzlab harbiylar va vatan posbonlarini tabriklar edik. Shunday tadbirlarning birida otamning shogirdlaridan biri menga qalin va katta kitobni tutqazib, buni ustozimizga bayram munosabati bilan bizning nomimizdan bersangiz, dedi. Xo'p, dedim-u, kitobni varaqladim. Uning hoshiyasiga faxr tuyg'usi ila shunday so'zlarni yozgan ekanlar.
bo'lajak vatan himoyachilarini tarbiyalovchi murabbiy ustoz Rahmonovga. Xullas, vatanga bo'lgan muhabbat va sadoqat oilada shakllanadi. Aytingchi, sizning uyingizda ham ertamiz vatanparvarlari tarbiyalanyaptimi? Agar shunday bo'lsa, yuzimiz va kelajagimiz yorug'. Habib Yusufiy yozganidek, vatan uchun jonni fido qilamiz, vatan har ne desa ado qilamiz, vatan uchun jonni fido qilamiz, vatan har ne desa ado qilamiz.